Assalomu alaykum bilimga sanqoq abituriyentlar. Biz bugungi darsimizda ko'rsatkichli tenglamalar mavzusini ko'rib chiqamiz. Ushbu mavzu bo'yicha misollarni yechilishini tushunib olsangiz, mavzudagi boshqa misollarni mustaqil yecha olasiz. Darsni diqqat bilan tinglashingizni maslahat beramiz. Bu mavzuda darajada noma'lumlar qatnashgan tenglamalarni yechishni o'rganamiz. Ko'rsatkichli tenglamalar mavzusida sizga 4 formula aytib o'taman. Birinchi formulamiz ani darajasida biror bir funksiya teng yana shu sonning darajasida yana boshqa bir funksiya bo'lsa bunday tenglamalar qanday qilib yechiladi? Albatta, asoslarimiz bir xil son bo'lganligi uchun darajalarni tenglasak bo'ldi. Demak, bu tenglamalar shunday qilib yechiladi. Siz bunday masalalarda asoslarni tashladik deb faraz qilsangiz ham bo'laveradi. Demak, asoslari bir xil sonlar bo'lsa, darajalar tenglanadi. Keyingi formulamiz biror bir sonning darajasida biror bir funksiya bo'lsa, bu ham 1 ga teng bo'lsa, bu tenglama qanday qilib yechiladi? Demak, bu son qachon 1 ga teng bo'ladi? Albatta, darajasi 0 bo'lganida. Demak, darajadagi funksiyani 0 ga tenglab masala yetsak ham bo'laveradi. Keyingi formulamiz bu darajalar bir xil funksiya bo'lsa, albatta bu darajani 0 ga tenglash yo'li bilan yechsak bo'ladi. Demak, bunday masalalarimiz darajasi 0 ga tenglasak shu yetadi. Keyingi formulamiz agarda shu formuladagi asoslarimiz har xil, darajalar bir xil dedik. Agarda darajalar ham har xil bo'lsa qanday bo'ladi? Bunday tenglamalar har bir darajani 0 ga tenglash yo'li bilan yechiladi. Albatta, sistema. Nega sistema? Shunday bitta yechim olinishi kerak shulardan. Shu sonni qo'yganimizda funksiyaga ikkalasi ham birdaniga 0 bo'lishi kerak. Shuning uchun biz sistema qo'yib o'tdik. Ko'rsatkichli tenglamalar mavzusidan shu formulalarni bilsak yetarli. Endi bu mavzuga oid ayrim masalalarni ko'rib chiqsak bo'ladi. Birinchi masalamiz tenglamani yeching deyilgan. Shuna birinchi darajasi, shuna ikkinchi darajasi, shuna uchinchi darajasi va hokazo. Shuning biror bir noma'lum x-inchi darajasi teng bo'lsa bir taksim 9 na minus 33-inchi darajasi. Demak, biz tenglamani yechishimiz kerak. Bu yerga e'tibor bergan bo'lsangiz, asoslari bir xil son, demak bir xil sonlar ko'paytirilib tursa, darajalar nima qiladi? Qo'shiladi. Demak, bu 9 ning minus 33-inchi darajasini albatta manfiy darajani yo'qotsak, yuqoriga chiqadi va 9 ni 3 ni kvadrati ko'rinishida yozib olamiz.
shu holatga keladi. Endi bu yig'indiga e'tibor bersak, bu yig'inda bizga arifmetik progressiyani eslatyapti. Endi bu arifmetik progressiyani qanday qilib hisoblaymiz? Shu yerda hisoblab olsak, arifmetik progressiya formulasi bo'yicha birinchi hadimizni va oxirgi hadimizni qo'shamiz. Bo'lamiz 2 ga va ko'paytirishimiz kerak hadlar soniga. Albatta bu yerda 1, 2, 3, 4 va hokazo x gacha borgan sonimiz, demak bu yerda hadlar soni x ning o'zi bo'laveradi. Demak, shu ifodaning o'rniga mana bu ifodani olib kelib qo'yamiz. 3 ning darajasida 1 plus x taqsim 2 ko'paytiruv x teng 3 ning darajaning darajasi bo'lib tursa, albatta ko'paytiriladi va 3 ning 66 darajasiga keladi. Endi bu yerda birinchi formulamizga e'tibor bersak, asoslarimiz bir xil, darajalar har xil edi. Ana endi asoslarni tashlab yuborib, darajalarni tenglamani hisoblaymiz. Bu noma'lum yuqoriga ko'payadi va bu 2 tenglikni bu tarafiga ko'paytirish bo'lib o'tadi. X kvadrat plus x teng 132 va bu sonni tenglikni bu tarafiga o'tkazib yuborsak bo'ladi. Shu ko'rinishidagi kvadrat tenglamaga kelib qoldik. Endi bu kvadrat tenglamani hisoblashimiz kerak. Albatta Viet teoremasi orqali. Demak, x1 plus x2 teng bo'lishi kerak x ning oldidagi sonning manfiylisiga. x1 ko'paytiruv x2 teng bo'lishi kerak ozod hadimizga. Endi bu yerdan x1 va x2 ni topib olamiz. Va bu sonlar qaysi sonlar? Ildizlarning ko'paytmasi 132. Demak, shunday ikkita son topishimiz kerak. Ularning farqi 1 ga va ko'paytmasi 132 bo'lgan son bo'lishi kerak. 11 va -12. Ko'paytirsak 132, qo'shsak -1. Endi bizda shu ikkita yechim kelib chiqdi, lekin bu yerdan manfiy yechimni olmaymiz. Nega deganda, bu ketma-ketlik 1, 2, 3 bo'lib ketavergan va oxirida manfiy son kela olmaydi. Albatta, bu yerda musbat son bo'lishi kerak. Demak, bizning javob 11. Endi keyingi masalaga o'tsak, masalamiz 0.175 ning x minus 1 darajasi va teng 1.3 ning 3 darajasi. Endi bu tenglamani yechish uchun albatta bu asosdagi sonlarni soddalashtirib olamiz va 0.175 ni 75 taqsim 100 deb olsak bo'ladi. X minus 1 darajasi va bu yerdagi sonni soddalashtirsak bo'ladi va bu yerdan 4 taqsim 3 degan son kelib chiqadi.
Endi bu yerda albatta qisqartirishimiz mumkin. 25 ga bo'lib yuborsak, bu yerda 3, bu yerda 4. Demak, 3 taqsim 4 ning x minus 1-ci darajasi kelib chiqdi. Bu yerda esa kesirni teskarisiga aylantirsak, 3 taqsim 4 ning minus 3-ci darajasi kelib chiqadi. Endi bu yerda asoslardagi sonlarni tashlab yuborsak, x minus 1 teng minus 3 ga tenglama kelib chiqadi va bu yerdan x teng minus 2 degan yechimni olishimiz mumkin. Bizning javob minus 2. Endi keyingi masalaga o'tsak, 2 ning darajasida 3x ko'paytiruv 7 ning darajasida x minus 2 teng 4 ning darajasida x plus 1. Agar tenglama bo'lsa, bizdan x kvadrat minus 1 taqsim x plus 2 ning qiymati so'ralgan. Albatta biz bu tenglamadan x ni topib olsak, shu x ni bu ifodaga olib kelib qo'ysak, bizning javob chiqadi. Endi bu tenglamani qanday qilib hisoblaymiz? Albatta, bu tarafdagi 2 ning darajasini tenglikni bu tarafiga o'tkazib yuboramiz. Bu tarafda 7 ning x minus 2-ci darajasi qoldi. Bu tarafda esa 4 ni 2 ning kvadrati deb yozib olsak va uning ham darajasida x plus 1 turibdi. Mahrajda esa 2 ning 3x-inchisi kelib qoldi. Endi yana bu 7 ni yozib olamiz. Bu yerda kasrimizda asoslar bir xil bo'lsa, darajalar ayrilad. Demak, 2 ning darajasida 2x plus 2 minus 3x bo'lishi kerak. Endi buni soddalashtirib olamiz. 7 ning x minus 2-inchisi teng bo'ladi 2 ning minus x plus 2-inchi darajasiga. Bu tenglamalarni qanday qilib yechishni biz mavzumuzni boshida aytib o'tdik. Albatta shu ko'rinishda yechamiz. Nega deganda, endi bu asosdagi sonlarni bir xil songa keltirib bo'lmaydi. Shuning uchun darajalardagi sonlarni har birini alohida 0 ga tenglab sistema qilamiz. Sistema degani, biz bu ikkita tenglamadan umumiy yechimni olishimiz kerak degan. Endi bu yerdan 2 ni o'tkazib yuborsak, x teng 2 va bu tenglamada ham 2 ni o'tkazib yuborsak, minus x teng minus 2. Bu yerdan ko'rinib turibdi, albatta minuslar yo'qolib ketsa, ikkala tenglamamizning ham javobi x teng 2. Endi biz mana bu ifodani hisoblashimiz kerak. Albatta shu ikkini bu yerdagi x larning o'rniga olib borib qo'yaman. 2 ning kvadrati 4 minus 1 2 plus 2. Kesirning yuqorisida 3, mahrajida 4 va bu yerdan 0.175 degan javob kelib chiqadi. Demak, bizning javob 0.175. Endi keyingi masalamizga o'tsak, 4-chi masala. 2 ning darajasida 3x plus 7 plus 5 ning darajasida
3x plus 4 plus 2'nin derecesi de 3x plus 5 ve minus 5'nin derecesi de 3x plus 5 teng 0. Şu tenglemeni hesablaşımız gerek. Bu yerde bir xil esasları bir xil bo'lgan sonlar bor ve bu yerde ham esasları bir xil. Asoslarimiz bir xil bo'lgan sonlarni eng kichik darajalisini kausdan tashqariga chiqarib olsak bo'ladi. Va bu yerda 3x plus 5 ni chiqarib yuboramiz 2 ning darajasida. Kausning ichida nima qoladi? Kausning ichida 2 ning chiqarilmagan darajasidan 2 ning chiqarilgan darajasini ayirib yozamiz. X plus 7'sinden ayıramız 3x minus 5'ni ve çıkargan sonumuzun ornada 1 kalan. Şimdi bu 5'lerini en küçük derecelisini çıkaramız. Bu yerde bana bu en küçük derecelisi. Demek plus 5'nin 3x plus 4'nci derecesini çıkarıp yuvarsak kalsın içinde bu sonun ornada 1 kaladı ve minus bu sonning ornida nima kaladı? 5'nin derecesi de 3x plus 5 ve minus 3x minus 4 teng 0. Endi bu kaoslarning içine soddalaştırıp yazıp olamız. Üç x'lar ketdi ve bu yerde 2'nin kvadratı plus 1 degan son kaldı. Plus 5'nin 3x plus 4'nci derecesi ve kaosning içinde yana şu 3 x'lar ketse 1 minus 5 1 minus 5'nin 1'nci derecesi. Demek yazmasak ham bo'ladi. Endi bu kaoslarning ichini aniq qilib yozib olamiz. Ko'paytiruv 5 plus 5'nin 5 kaosning ichida minusdan 4 teng 0. Endi bu müsbət sonunu mənfi sonuna köpəytirsək, əlbəttə mənfi son. Şunun üçün bu mənfi sonunu tənglikin nərgi tərəfi ötkəzib yubarsak, müsbət sonu olub ötədi və 2-nin dərəcəsi də 3x plus 5 köpəytiru 5 tən 4 köpəytiru 5-nin dərəcəsi də 3x plus 4-cü dərəcəsi görünüşüdəki tənləmə kəlib qaladı. Endi bu tenglamada 4'ni bu tarafga o'tkazamiz, 5'ni bu tarafga o'tkazib yozib olamiz. Albatta bu sonlar bo'lish bo'lib o'tadi. Endi bu yerdan asoslari bir xil bo'lgan sonlar bo'linib tursa, darajalar ayriladi va 3x plus 3-chi daraja kelib qoladi. Bu yerda ham xuddi shu yo'l 3x plus 3-chi daraja. Asoslarimiz har xil son bo'lib qoldi va darajalar bir xil bo'lib qoldi. Biz mavzuni boshida bu ko'rinishdagi tenglamani qanday yechishni aytib o'tgan edik. Şu yol orqali yechamiz. Demek asoslarimiz har xil, darajalar bir xil bo'lsa, xohlagan bir darajani olib 0 ga tenglasak yetarli. Va bu yerdan x'imiz minus 1 kelib chiqadi. Demek bizning javob minus 1. Endi keyingi masalaga o'tsak.
5-chi masalamiz 27 ning x-chi darajasi plus 12 ning x-chi darajasi minus 2 ko'paytirib 8 ning x-chi darajasi teng 0. Ko'rinishdagi tenglama. Demak, shu tenglama ildizini 3 barobarini topishimiz kerak. Biz bu 3 barobarini topishimiz uchun albatta bu yerdan tenglamaning ildizini topib olishimiz kerak bo'ladi. Endi bu yerda 27 ni 3 ning darajasi qilib yozib olamiz. Demak, 3 ning 3x-chi darajasi plus 12 ni 3 va 2 ning ko'paytmasini x-chi darajasi yozib olsak bo'ladi. Minus 2 ko'paytiruv 8 ni esa 2 ning 3-chi darajasi qilib yozib olsak bo'ladi. Endi bu tenglamani shu 2 ning darajasiga bo'lib yuboramiz. Har ikkala tarafini albatta. Demak, tenglikni har ikkala tarafini bir xil songa bo'lishimiz mumkin va bu yerda har bir ifodani alohida bo'lib chiqamiz. 3 ni 3x-chi darajasi taqsim 2 ni 3x-chi darajasi plus bu yerda har bir ko'paytuvchiga tegishli va 3 ning x-chi darajasi ko'paytiruv 2 ning 2x-chi darajasi taqsim 2 ning 3x-chi darajasi va minus bu yerda 2 ning 3x-chi darajasi yo'qolib ketadi va 2. Tenglikni bu tarafi esa shu 0. Bu yerda endi 3 ning x-chisi taqsim 2 ning x-chisini kausda kubi qilib yozib olsak bo'ladi. Endi bu daraja har bir bo'linuvchiga tegishli va shu holatga kelib qoladi. Biz hech qanday xato qilmadik. Plus. Endi bu yerda asoslarimiz bir xil son bo'lsa, albatta bular qisqarib ketadi va maxrajda 2 ning x-chisi qoladi. Va asoslari har xil darajalar bir xil bo'lsa, buni ham buni 3 taqsim 2 ning x-chi darajasi qilib yozib olsak bo'ladi. Va minus 2 teng 0 ko'rinishidagi tenglama kelib qoldi. Bu ifodamizdan xuddi shu ko'rinishga keltirsak bo'ladi. 3 taqsim 2 ning x-chisini 3-chi darajasi ko'rinishiga va plus 3 taqsim 2 ning x-chi darajasi va minus 2 teng 0 ko'rinishdagi tenglamaga keldik. Endi shu yerda bu 3 taqsim 2 ning x-chisini t deb belgilab olsak endi bu yerda t ning kubi plus t minus 2 teng 0 ko'rinishdagi tenglamaga kelib qolamiz. Endi bu 3-chi darajali tenglamani qanday qilib hisoblaymiz? Bu yerda t ning kubi minus 1 plus t minus 1 ko'rinishida yozib olsak bo'ladi. Albatta minus 2 ni minus 1 va yana minus 1 qilib yozib oldim. Endi bu yerda a ning kubi va b ning kubi ko'rinishdagi x-ga ko'paytirish formulasiga kelib qoldi va shu orqali yoyib yozaman.
Endi bu yerdan t minus 1 lar bir xil, bu t minus 1 ni kaosdan tashqariga chiqarib yuborsak, kaos ichida t kvadrat plus t plus 1 va yana bu yerda plus 1 teng 0. Bu kaosning ichi albatta diskriminant manfiy. Bu kaosning ichidagi ifoda hech qachon 0 bo'la olmaydi. Albatta bu tenglama 0 bo'lishi uchun oldidagi mana bu kaosimiz 0 bo'lishi kerak. Va bu yerdan t minus 1 teng 0 va t teng 1 kelib chiqadi. Va bu topilgan t ni bu yerga olib kelib qo'yamiz va x ni topib olamiz. X sinsi teng 1 ga teng bo'lsa, albatta bu darajani 0 ga tenglashimiz kerak bo'ladi. Demak, bu tenglamaning yechimi 0 ekan. Endi bizdan shu yechimni 3 barobari so'ralgan edi. Va bu yerda 3 ni 0 ga ko'paytirsak va yana 0. Demak, bizning javob 0. Endi keyingi masalaga o'tsak, bu tenglama x kvadrat minus 6x plus 8 modulda va darajada 6 minus x va tenglikni bu tarafida x kvadrat minus 6x plus 8 modulda. Bu tenglamamiz shu ko'rinishda va bizdan so'ralgan tenglama nechta ildizga ega. Demak, biz tenglamaning ildizlar sonini topishimiz kerak bo'ladi. Albatta, bu tenglamani qanday qilib hisoblaymiz? Bu modulning darajasi 6-x, bu modulning darajasi esa 1-daraja. Endi bu tenglamani yechishdan oldin albatta diqqatni jamlashingizni so'rab qolamiz va bu tenglamani yechishni boshlaymiz. Albatta bu yerda asoslarimiz bir xil. Demak, bu yerdan asoslarni tashlab yuborsak, bu birinchi ish qilib hisoblasak ham bo'ladi. 6-x teng 1 va bu yerdan x teng 5. Demak, bu yerda x 5 ga teng bo'lishi kerak va bu tenglamamizning birinchi yechimi. Endi ikkinchi ish. Keyin nima qilamiz? Keyin bu asoslarimizni 0 ga tenglasak ham bo'ladi. Modulu teng 0. Nega deganda 0 ning har qanday musbat darajasi 0 bo'lishi kerak. Shuning uchun biz bu tenglamamizning asoslarini 0 ga tengladik. Va bu yerdan bu kvadrat tenglamani yechishimiz kerak bo'ladi. Albatta, viet orqali tenglamamizning yechimlarini topib olamiz va bu yerda 4 va 2. Endi albatta shu yerda e'tibor qilishimiz kerak. Bu 0 ga tenglashimizda har doim ham bu yechimlar hisobga olinavermaydi. Nega deganda, endi bu yechimlarni bu darajaga olib kelib qo'yishimiz kerak va darajamiz shu yechimlarda manfiy bo'lmasligi kerak. Bunga o'xshash masalalar ko'p. Hammasida ham bu chiqqan yechimlar bu yerga olib kelib qo'ysak, musbat son bo'lavermaydi. Bu masalamizda esa bu har bir yechim bu yerga olib kelib qo'ysak, musbat son bo'ladi va 0 ning har qanday musbat darajasi 0 va 0 ning 1-darajasi 0. Demak, bu yechimlarimiz ham bizda javob bo'la oladi. Keyingi ko'rinishimiz, albatta endi bu modullar 1 ga ham teng bo'lishi mumkin.
Endi bu yerda modulli tenglamani yechishimizga to'g'ri keladi. Va bu tenglamamiz ikkita tenglamaga ajraladi. Musbatlisiga va x kvadrat minus 6x plus 8 emas esa manfiylisiga teng bo'lishi kerak va bu kvadrat tenglamalarni yechishimiz kerak bo'ladi. Demak, birni bu tarafga o'tkazamiz. Bunday kvadrat tenglama keldi. Bu kvadrat tenglamaning yechimlari qanday sonlar? Buning uchun biz diskriminantdan foydalanamiz. 36 minus 4 amiz 1 simiz 7. 36'dan 28'ni ayırıp taşlasak, demek 8. Endi bu yerde 2 ta yechim kelib chiqadi. 6 plus ildiz ostida 8 va taqsim 2. İkinci yechimimiz 6 minus ildiz ostida 8 taqsim 2. Bu 2 ta yechimimiz tenglamamizni yechimi bo'la oladimi? Bularni tekshirib ko'rishimiz kerak. Bu yechimlarni tenglamaga olib kelib qo'ysak, albatta asoslarimiz 1 ga teng bo'ladi va 1 ning har qanday darajasi 1. Bu manfiy bo'lsin, xoh musbat. Demak, bizda bu ikkala yechim ham bor, mavjud. Endi mana bu kvadrat tenglamani yechib olsak, bu yerda 1 ni bu tarafga o'tkazib yuborsak, tenglamamizda ko'rinishdagi tenglama keladi va bu tenglamani yechish uchun yana diskriminantdan foydalansak, diskriminantimiz 36 minus 4 amiz 1 simiz 9 va diskriminantimiz bu yerda 0. Agarda diskriminant 0 ga teng chiqsa, tenglamamizda bitta yechim bo'lishi kerak. Bu yechimni topib olamiz. 6 plus ildiz ostidan 0 taqsim 2. Demak, bu tenglamamizning yechimi 3 ga teng ekan. Demak, tenglamamizning yechimi 3. Endi bizda nechta yechim bo'ldi? Demak, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita. Demak, bizning tenglamamizning yechimi 6 ta ekan. Lekin siz bu masalani tekshirib ko'rsangiz, u javoblarining ichida 6 ta yechim yo'q. Lekin bu masalamizning javobi 6 ta. Darsimizni shu bilan yakunlaymiz. Dars sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.